Muhtaram onaxonlar, Munis opa singillar, Dilbar qizlarim. Avvalo siz azizlarni, sizlarning timsolingizda butun O'zbekiston xotin-qizlarini 8 mart bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Barchangizga o'zimni yuksak hurmatim va ezgu tilaklarimni bildiraman. Bu shukuhli ayyom yurtimizga yasharish va yangilanish faslini, fasli navbahorni boshlab keladi. Bu bayram dilimizdagi siz azizlarga bo'lgan samimiy hurmat va ehtiromimizni, mehr, muhabbatimizni yana bir bor ifoda etishga imkon beradi. Yangi O'zbekistonni barpo etishda 3-chi renessans bunyodkori bo'lgan yosh avlodni tarbiyalashda faqat va faqat sizlarga, sizlarning buyuk murabbiylik fazilatlaringizga tayanamiz. Ayollarga e'tibor bergan davlatning kelajagi barqaror bo'ladi. Ayollarning duosi albatta amalga oshadi.